Har xil gap so'zlar bo'lib ketdi. Durdona xon primo efir qildilar. Durdona, Ibron klip o'tgan ekan. Siz chiqmaysizmi? Qilib qo'yinglar. Pulini to'lab olmanku deb turib, sovuqqonlik bilan ketmasligimni ham bilasiz. Siz bilan umuman bog'lanib bo'lmayapti. Mening nomerimni bilasiz, yaxshi. Begona nomer ko'tarmayman. Deyishingiz mumkin, oldindan aytib qo'yaman. Ibron akaga hayronman. To'ylarga yetmadilar? Aytganingizdek chiroyli ko'ylaklaringizni kiyib, uyga kelib bir piyola choy ichib ketavering, bemalol. Seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Siz... Assalomu alaykum aziz muxlislar. Durdona xon sizga alohida salom. So'nggi kunlarda har xil gap so'zlar bo'lib ketdi. Durdona xon primo efir qildilar. Primo efirda azgina bizdan xafaliklarini sezdirtiribdilar. Muxlislariga, umuman bizani muxlislarimizga ham. Imron yangi klipida qizlar uchun kasting e'lon qilibdi. Sizni chopdimi? Birinchi masala to'yga aytmaganim. Ikkinchi masala bu yaqindagina murojaat qilib o'sha qizlarimizga, aktrisalarimizga kasting e'lon qilganimiz, ya'ni u kishini taklif qilmaganimiz va hokazo. Endi bularni hammasiga men bitta-bitta oydinlik kiritmoqchiman. Birinchidan, sizni to'yga aytmaganimiz sababi. To'g'risini aytsam, Imron akaga hayronman. To'ylarga yetmadilar. Ko'pchilik menga o'sha kuni savollar yozib tashlashdi direktimga. Nima bo'ldi? Nimaga to'yga bormadingiz? Aytmadilar Imron aka. Nima qilaman? To'g'risini aytaman, bu haqida hatto o'ylab ham ko'rmaganman. Nimaga men alohida Durdonani ajratib qo'yaman degan narsa xayolimizda ham bo'lmagan, to'g'risi samimiy aytayapman. Chunki karantinida xabaringiz bor, bundan oldin ham aytganman, hozir ham yana siz uchun takrorlab aytaman. Yor, og'ayni, tanish, bilish, do'stlarimiz birorta odamlarni ko'pisini aytolmadik to'yga. Karantin sabab birinchi eng katta sabab shu bo'ldi. Hattoki o'zimizni yaqin jigarlarimizni ham taklif qila olmadik. Sharoit, vaziyat shunaqa bo'ldi. Shu bu uchun men iltimos qilaman, xafa bo'lmaysiz degan umiddaman. Umuman yuragingizga olishingizni ham xohlamayman bu narsani, to'g'risi. Keyin ikkinchi masala eslasiz, Durdon yomon qiz klipimizda shunaqa o'zingiz xohlab harakat qilib, hattoki klipmeykerga yordam berib, obyekt topib, o'sha basseynlarni men haligacha eslayman. Siz o'zingiz topib bergansiz bizaga. Men bitta syomka qilsak bo'ladi deb, umuman bizani o'sha komandamizga yordam bergansiz. Chindan xohlab o'zingiz bir juda boshqacha, juda ham bir samimiy qizsiz, hozir ham bilaman, lekin unda boshqacha samimiy edingiz. Keyin yana bilasiz, men har bitta menga tegishli bo'lgan ishda qo'shiq bo'ladimi, klip bo'ladimi, boshqa hammasida o'zim faol qatnashaman. Bilasiz, men shunchaki qilib qo'yinglar, pulini to'lab olmanku deb turib, sovuqqonlik bilan ketmasligimni ham bilasiz. Oxirigacha 3 kunlab uxlamay qilishimni ham bilasiz. O'zim har bitta detalni ichida bo'lishim kerak. O'zim his qilishim kerak. Buni bilasiz, chunki bu ijod. Kastingni ham ko'rdim. Juda ham ko'pchilik direktimni portlatib yubordi. Durdona, Ibron klip o'tgan ekan, siz chiqmaysizmi? Kasting e'lon qilibdilar deb. Oxirgi paytlarda siz bilan umuman bog'lanib bo'lmayapti. Na bir telefonga javob berasiz. Javob bersangiz ham kelishilgan vaqtda kemaysiz, orqaga surib yuborasiz. Endi qanaqa ijod bo'ladi unda? Bo'lmaydi-ku baribir. O'zingiz ham bilasiz-ku bu narsani. Tushunib turibsiz mani qanchalik haqligimni. Mana hozir xohlasangiz, hattoki mana qarang. Shuncha operatorlar guvohida tavakkal sizga telefon qilaman. Qarab turing. Mana. Mana.
Ben nömerimni bilasiz yaxshi. Begona nömer ko'tarmayman deysiz mumkin. Oldindan aytib qo'yayapman. Vaqtlaringizni olmayman. Bu telefon abonent hozir javob bera olmaydi. Iltimos keyinroq qo'ng'iroq qiling. Bizim abonent. Shu keyinroq qo'ng'iroq qilamiz. Ondan keyin yana shu gapni eshitamiz. Shu biz sizni juda ham yaxshi ko'ramiz, hurmat qilamiz jamoamiz bilan, chunki har doim o'sha eng bizga uchun omadli bo'lgan, eng o'sha nima deydi, xalqni qalbidan joy olgan qo'shiqlarimiz, ijodlarimizga sizni taklif qilganmiz, birgalikda ishlaganmiz. To'yga aytmaganim hali ham miyamda aylanib turibdi. Xafa bo'lganingizni tushunaman. Balkim to'ydan keyin ayollar ruxsat bermagandir meni klipga olishga. Bilmadim yana. Mayli, ko'ramiz qani. Mandan zo'r aktrisa asli. Uchinchi masala ayolidan nima deydi? Qo'rqib deydimi? Shu ma'noda gapirganmisiz yoki rashk qilib uylanganidan keyin o'sha ayoli qo'ymagandir degan ma'noda gapirganmisiz? Xullas, qisqasi bizda unaqa emas. Mani bilasiz, ijod bilan hayotni, hayot bilan ijodni aralashtirib yuboradigan odam emasman. Balkim siz turmushga chiqsangiz, xudo xolisa, turmush o'rtog'ingiz sizdan ruxsat olib biror bir ish qilardilar. Lekin bizni oilada unaqa emas. Xudo xolisa, hammasi yaxshi, bundan ko'nglingiz to'q bo'lsin. Xohlagan paytingiz uyga kelib, kelinni qo'lidan bir piyola choy ichib ketishingiz mumkin. Mehmon uchun har doim eshigimiz ochiq. O'sha bir og'iz kelin to'yga desalar borardim. Chiroyli ko'ylaklarimni kiyib. Aytganingizdek, chiroyli ko'ylaklaringizni kiyib, uyga kelib bir piyola choy ichib ketavering. Bemalol xursand bo'lamiz bundan. Sizni yaxshi ko'ramiz, sizni har doim ko'rsak xursand bo'lamiz. Chindan aytayapman. Sog' salomat bo'ling. Ijodimizga omad tilabsiz, sizga ham omad tilaymiz. Primoy efir qilmadim, chunki primoy efirda ataylab qilganday bo'lib qolarman balkim. Noto'g'ri tushunishar. Albatta, men ham primoy efirda gapirishim shart emas bu narsani deb o'yladim. Sizga chiroyli kadrlar bilan ko'rinay deb harakat qildim. Rahmat, salomat bo'ling. Seni bugun ko'rmasam bo'lmas.